Endi xos bo'lgan do'stlar bilan o'rtamizdagi huquqlar. Bu xos bo'lgan deganimiz haligidek etilingandek doim biz birga yuradiganlarimiz. Masalan, ba'zi yuqorida aytganimdek do'stlarimiz bor, musulmonlik har zaman ko'ramiz. Bir-birimizga ishimiz tushmaydi, boshqa joyda yashaydi. Lekin biz aytayotganimiz mumkin mahalladoshimiz bo'lishi mumkin, mumkin sinfdoshimiz bo'lishi mumkin, mumkin oliy dargohda birga o'qigan kursdoshimiz bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. U har kun kunda kunora ko'rishadiganimiz eng yaqin do'stimiz. Yuqorida aytgan hamma narsa bularning ustida bor. Bo'lsa janozasiga borish, to'y bo'lsa xursandchilik, mahzun bo'lsa uni xursand qilish, boshiga mushkul tushsa yengil qilish bu bor. Lekin yana qo'shimcha bir ikkita narsa bor. Buning birinchisi debdi, 3 kundan ortiq vaqtda undan ajralmasin. Qarang, eng yaqin do'stingizni maylidir u tijoratchidir, uyiga kela olmayotgandir, ko'p vaqt tashqarida bo'lar, siz uchrasha olmayotgandirsiz. Hech bo'lmasa telefonda do'stim, bormisan, yaxshimisan, salomatliging yaxshimi, ishlaring yaxshimi deb qo'yish kerak ekan. Savol tug'iladi-da, nega? Nima uchun islom birodarlikka da'vat qiladi desa, agar sizni do'stingiz bo'lsa, azizlar, dunyoda xor bo'lmaysiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka'dan Madinaga hijrat qilib kelgan sahobalarni ansorlar bilan do'st qilib qo'ydilar, to'g'rimi? Sen senga, sen senga deb bir-birlariga birodar qilib qo'ydilar. Muhojirlar yangi mehmon edi. Madina shart-sharoitini bilmasdi. Pullari yo'q edi, dunyosi yo'q edi. Hatto boy ansorlar nima qilishdi? Uyini bir bo'lagini berishdi. Buni noto'g'ri tushunish kerak emas. Hatto ayollarni taloq qilib nikohlab berishdi ayoli yo'qlarga. O'rtaga bor mulkini olib kelib, yarmini bo'lib berishdi. Bu borada Qur'onda ular maqtalingan. To'g'rimi? Kasal bo'lsa bir-birini ko'riydigan edi. Umuman do'stlik bu dunyoda sizi yaxshi va yomon kuningizda kerak bo'lgan narsa. Allohning do'sti deymiz. Alloh do'stga muhtoj emas, bu yaqinlik ma'nosida. Lekin bandaga banda muhtoj bo'ladi. Ana shu ma'noda 3 kundan ortiq uni uzlat qilmasin. So'r ahvol so'rab tursin degan ishora bor ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qarang, do'stimiz bilan so'rashishimiz ham gunohlarimiz to'kilishiga sabab bo'lar ekan-da. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ma min muslimayni yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumā." İkkita musulmon do'st uchrashdi, bir-biri bilan ko'rishdi, qo'l berib ko'rishdi. Ko'krakni ko'krakka to'shdi, to'shga qo'yib ko'rishdi. Alloh ularning gunohini kechiradi, deyapti. Qarang, dinimiz yengillikda endi. Pul ajratmayapmiz, pul sarflamayapmiz, boshqa narsa qilmayapmiz. Do'stimizni do'st ko'rib qoldik. Assalomu alaykum, hech bo'lmaganda qo'l bilan bo'lmasa bag'rimizga bosib ko'rsak, Alloh taolo shu sababli sizni bizni gunohlarimizni kechirar ekan. Endi xos bo'lganga qilinadigan yordam om bo'lgan, ya'ni har zaman ko'riladigan insonga nisbatan ko'proq bo'lish kerak. Uning xatolarini kechirishga haris bo'lish kerak. Chunki azizlar, xatosiz inson bo'lmaydi. Bahouddin Naqshband aytganlar, agar xatosiz insonni izlamoqchi bo'lsang, Allohdan boshqa do'st topolmaysan deganlar. Meni ham kamchiligim bor. Meni ham fe'lim kimgadir yoqmas. Xuddi shundoq meni do'stim bir narsasi yoqmas, lekin men nima qilaman? Endi u ekan, bu ekan deb ajrab ketavermayman-da, kechirishga harakat qilaman. Ana shunda hayot go'zal bo'ladi.